ayorovun yes, assalomu alaykum azizlar charchinishigo issoyo ahvollaringiz yaxshimi bugun siz bilan yana men muqaddas taylandova bugun biz sizlar bilan judayam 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 muhim mavzulardan birini boshlaymiz bugungi mavzuyimiz fe'l va sifat so'z turkumiga oid bo'lgan mavzu hisoblanadi biz siz bilan shu kunga qadar otga va olmoshga qo'shiladigan qo'shimchalar bilan tanishdik va yana ko'p tanishamiz bugungi mavzuyimizda esa endi jumlalarni har qalay chiroyliroq to'g'riroq shakllantirishimizga yordam beradi bugungi qo'shimchamiz ayova oyov hisoblanadi ayo va oyo qo'shimchasi fe'l va sifatga qo'shiladigan qo'shimcha hisoblanadi ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman koreys tilida fe'l va sifatning qo'shimchasi deyarli bir xil bo'ladi deyarli bir xil lekin o'zbek tilida unday emas mana ona tilida ko'p o'rgangansiz to'g'rimi fe'lga doim sifat yaqin kelmaydi qo'shimchalari tuslanish degan narsalar yo'q sifatda lekin koreys tili bundan mustasno demak bizda de fe'l va sifatga oid qo'shimchalar bir xil bo'ladi ko'pincha buni bilan tanishamiz va yana bir jihat o'zbek tilining grammatik strukturasi tartibi koreys tiliga juda ham yaqin shu sababli o'zbeklar koreys tilini juda ham yaxshi o'zlashtiradi gapirganda to'g'ri tartib bilan qo'yadi ega kesimini chunki bitta til oilasiga kiradida oltoy tillar oilasiga kiradi ingliz tilida esa qanaqa egadan keyin birdaniga kesim keladi bunda esa kesim oxirida keladi shu sababli o'zbek tilini yaxshi bilgan o'zbeklar koreys tilida bemalol chiroyli va to'g'ri jumla tuza oladi mavzuga qaytamiz ayov va oyov qo'shimchasi fe'l va sifatga qo'shilib norasmiy qo'shimcha hisoblanadi Nima yapsiz, nootmei, koshumce, koshumce, bu nima degani mana e'tibor beryapsiz har doim qaysi mavzuni o'tmay, rasmiy qo'shimcha norasmiy qo'shimcha bu holatda ishlatiladi Lekin bunday holatda de ishlatiladi degan gapni ko'p ishlataman haqiqatdan ham rasmiy joylarga borsangiz o'zingizdan kattalar bilan suhbatlashsangiz to'g'rimi rasmiy qo'shimchalardan foydalanasiz norasmiyda esa o'zingiz bilasiz lekin norasmiy qo'shimchalarimiz ham ko'cha ko'yda jamoa bilan gaplashayotganingizda ham qo'llaniladi o'zingizdan kattalar bilan ham gaplashganingizda ishlatasiz rasmiy -e deydimi demak rasmiy -e joylarda qo'llaniladi shu jihatlarni e'tiborga olgan holatda kim bilan suhbatlashsangiz yoki gap tuzsangiz shu jihatlarni e'tiborga olib e, gap tuzishingiz yoki suhbatlashishingiz kerak bo'ladi bu Bo qo'shimchamiz fe'l va sifatga oid bo'lib bilasiz va yana bugun yana bir marta ko'rib chiqamiz fe'l bilan sifatning uh, oxirgi qo'shimchasi doim da bilan tugaydi da bu o'zbek tilida moq degan tarjimani beradi yoki ingliz tilidagi infinitiv deymiz to'g'rimi um, va uni keyin tuslaymiz fe'l misol uchun tuslanadi koreys tilida ham sifat tuslanar ekan buni biz yaqindan bugun tanishamiz mana e'tibor bering kada kada so'zi bormoq degani bu yerda o'zak ka da esa bu infinitiv qo'shimcha ya'ni boq qo'shimchasi hisoblanadi Ka Da dani olib tashlaysiz har doim fe'lni tuslashingiz kerakmi Da ni uchirib yuborishingiz kerak bo'ladi Da ni u'chirib tashlaysiz keyin esa qaysi zamonda tuslayotganingizga qarab turib qo'shimchasini olib yoniga qo'shib qo'yasiz yoki yepida chiroyli qarang bu fe'l emas sifat lekin oxiri nima bilan tugayapti da bilan tugayapti bu yerda ham dani olib tashlaysiz yep so'zi qolishi kerak yoki mokta so'zini olamiz yemoq degani rosa ko'p chiqdi shu so'z har doim tuslangan variantida ko'rdingiz oldingi darslarimizda mok bu yerda o'zak hisoblanadi dani esa yana olib tashlaysiz o'zakka shu qo'shimchalarni qo'shilish holatini ko'rib chiqamiz endi savol tug'ilishi mumkin qachon a yo yoki oyo qo'shimchasi qo'shiladi bu albatta yana unlilarga borib taqaladi unliklarni allaqachon o'zlashtirgansiz o'qishni ham bilasiz qaysi holatda qanday ular bilan yaqindan tanishsiz faqat endi unliklarni qachon va qayerda kelish kerakligiga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi agarda fe'l yoki sifat sifatdagi oxirgi unlik oxirgi unli O balsa, a yoki u bo'lsa a yo qo'shimchasini qo'shasiz o u i ya'ni qolgan barcha unlilarda esa o yo qo'shimchasini qo'shishingiz kerak bo'ladi faqat faqat eng oxirida eng oxirida i bilan tugaydigan bo'lsa so'zingiz oxiri i bilan tugayapi dani olib tashlagan holatingizda i bilan tugayotgan bo'lsa unda i yoga o'zgaradi va yana bizda hada degan fe'l bor bajarmoq qilmoq degan tarjimani beradi fe'ldan ham ba'zida sifatda ham kelishi mumkin hada uh, fe'li heyo shaklida o'zgaradi ya'ni hech qanaqa boshqacha holatda kelmaydi faqat heyo bo'ladi hadani ko'rdingizmi hozirgi zamonda heyo shakliga o'zgartirishingiz kerak bo'ladi keling misollarga murojaat qilamiz a o a yo shaklida o'zgarishi kada so'zi ya'ni darsimizni boshida chiqdi kada so'zi dani uchirib yubordik ka qoldi ka yo shakliga o'zgardi endi savol tug'ilishi mumkin ka yo bo'lsa ka qolsa a yo qo'shimchasini qo'shsak ikkita a bo'lib qolsa ka a yo bo'lmaydimi deb savol berishingiz mumkin yo'q korey tilida ko'p qo'shimchalar qisqarib ketadi oldindan aytaman bu yerda ham ikkita a qisqaradi ka yo shakliga o'zgaradi ka yo yoki poda so'zini olamiz ikkinchi uh, so'zimiz poda dani yana o'chirib tashlaysiz po qoldi Po ga a yoni qo'shasiz Payo va va diftong esingizga tushdi va payo yozilishiga e'tibor bering Payo daftaringizga xuddi shu holatda yozib chiqasiz endi o dedik u dedik i dedik ya'ni barcha boshqa unlilar holatida o yo. to'g'rimi qo'shimchasini qo'shilish holatiga e'tibor bering mokta yemoq degan to'g'rimi mokta yemoq tani nima qildingiz olib tashladingiz o'zak mok qoldi mok eng oxirgi unlimiz qaysi o'zi bittayu bitta unli bor ekan u ham bo'lsa o to'g'rimi mok o mo goyo yemoq yeyapman ma'nosida ya'ni hozirgi zamonda keladi ilkta so'ziga e'tibor berasiz bu yerda ham dani olib tashladingiz il goyo shakliga o'zgardi ilo shakliga o'zgardi ho'p bu yerda ham ko'ryapsiz ilk il goyo deyam, bittegine i, bittegine geydim, bu yerda ham bittagina i bittagina unli ishtirok etyapti bittagina unli ishtirok etdimi bu sizga muammo tug'dirmaydi o'shanga qarab turib yoki ayo yoki oyo qo'shimchasini qo'shishingiz kerak bo'ladi yoki hadali holat boyagi tushuntirganimdek hadali holatda heoga o'zgarishi ko'ngbu ada o'rganmoq 공부해요. 운동하다 hada sport bilan shug'ullanishi undong eo hada o'z o'zidan he yoga o'zgardi bu yerda dani uchirib tashlaysiz hani o'zini ham he shakliga o'zgartirib yo qo'shimchasini qo'shasiz ko'ngbu heyo endi misollarga e'tibor beramiz ajija shini kopirul mashoyo aziza qahvani ichyapti achicha shi o'zi shi qo'shimchamiz xonim janob degan ma'noni bildiradi ismlarga qo'shganimizda hurmat qilib chaqirganimizda kopi kopi bu kofe hisoblanadi mashoyo chyapti to'g'rimi ma? endi birinchi qoidaga yana qaytamiz esingizda bo'lsa aytdim agar de, dedim felning o'zagi da oxirida ya'ni i bilan tugasa u yo holatiga o'zgarishi kerak edi to'g'rimi mana shu holat bu yerda ko'rinyapti i nimaga o'zgardi yoga o'zgardi o'zi bu yerda o'zak mashi edi mashida ichmoq mashida dani olib tashlaganimda mashi qolgan edi mashi so'zi lekin oxirgi uliyim i bo'lganligi uchun men uni yoga o'zgartirdim mashoyo mashoyo aziza qahvani ichyapti aziza qahva ichyapti yoki

dan olib tashladim po qoldi oli holatida a yo qo'shimchasini qo'shishim kerak edi to'g'rimi buni men diftongga aylantiraman pa yo shaklida qoladi achima undong yo ertalab sport bilan shug'ullanaman har doim mana sport bilan shug'ullanadigan odam haqida gapirganingizda yoki o'zi haqida gapirganda achima undong yo bu juda ham oson hada bilan tugagani uchun he yo shakliga o'zgardi keling endi sifatlar haqida gaplashamiz sifatga a yo va o yo qo'shimchalarining qo'shilish holatlari qanday Chaqta kichkina kda katta ypda chiroyli Chaqta, k da ypda chakda k e'tibor beryapsiz oxiri da bilan tugayapti sifat Chaqta kichkina bo'ladigan bo'lsa mana ta tani o'chirib tashadim. Chaq so'zi qoldi undan keyin men ayo qo'shimchasini qo'shyapman qoşu chunki chaq o'zakda oxirgi ulli yakka yagona ulli o'zi a A ami demak ni tortadi Chaq chakao yoki da so'zini olamiz da da k bo'ladi o'zak undan keyin men ga o'zgartiryapman bu yerda boshqa qoida ishlaydi ba'zida koreys tilida ba'zi bir unlilarimiz tushib qoladi yoki boshqa unliga o'zgarib qoladigan holatlari bor bu yerda ham navbatdagi holat navbatdagi qoida daftaringizga yozing eslab qoling u bilan tugayaptimi sifat o'zagi uni siz o tushirib tashlab oyo qo'shimchasini qo'shishingiz kerak bo'ladi mana bu yerda katta so'zi k bo'ldi koyo koyo u tushib qoldi yoki navbatdagi sifatga e'tibor bering yepda to'g'rimi p kuchlanish bilan p ye da bu yerdan ham dani olib tashlaysiz yp so'zi qoldi to'g'rimi o'zakda ini olib tashlaysiz agard siz oyoq qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsangiz yepoyo ye poyo bo'ldimi oyoq qo'shimchasi qo'shishingiz kerak bo'ladi lekin ini olib tashlashingiz kerak bu yerda da o'zi bilan uni ham tortib ketadi esingizdan chiqmasin da yana o'ziga sherik tortadida uni shu narsa esingizdan chiqmasin chotta chotta bu qanday bo'ladi chotta bu yerda o turibdi o'rtada han ani yumshoq talaffuz qilishingiz kerak deyarli o'qimaysiz chotta yaxshi choao bo'ladi to'g'rimi choo mana cho va ayo qo'shimchasi chunki oga men ayo qo'shimchasini qo'shishim koşum kerak bu yerda o bor shilta shilta haiani yumshoq tarzda hun o'qimayman shilta yomon degani to'g'rimi qanaqa bo'ladi hozir <laughs> ichingizda aytayotgan <laughs> bo'lsangiz kerak o'rtada i turibdi oxirida emas o'rtada <laughs> turibdi qaysi qo'shimcha olish kerak albatta oyoq <laughs> qo'shimchasini olish kerak shilta tani olib tashlayman o'zak shil holati va shiroyo degan so'z paydo bo'ladi shiroyo shiroyo ho'p kekitada kekit hada bu bizda toza degani to'g'rimi kekitada ho'p hada bo'lgandan keyin menimcha birdaniga javob beryapsiz to'g'rimi dan olib tashlayman ha qoldi kekit ha bo'ldi u o'z o'zidan avtomatik ravishda kekit heyo shakliga o'zgarishi kerak kekit o hada juda ham oson har doim heyo bo'ladi sizni chalg'itmaydi shu bilan birgalikda bizda to'g'ri va noto'g'ri sifatlar bor to'g'ri va noto'g'ri sifatlar hamda p ning u va o ga o'zgarish holati ham bor bugun siz bilan ular bilan ham tanishib o'tamiz qarang juda qiziqa mana felda to'g'ri fe'l noto'g'ri fe'l regular irregular deb ingliz tilida o'rgangansiz to'g'rimi qarang koreys tilida ham bor ekan lekin bu sifatga tegishli holatlari ham bor ekan aynan sifatga va uni esingizda bo'lsa i ni olib tashladikku to'g'rimi sifatda da uni tortib olib ketdi bu yerda endi pni uga yoki uga o'zgarish holatlari ham bor keling tanishamiz to'g'ri sifatlarga chapta so'zini misol qilamiz chapda tutmoq degani men unga a qo'shimchasini qo'shdim chobayo bo'ldi chopda so'zini ko'ramiz tor degani chobayo chobayo bu yerda esa o bo'lganligi uchun yana a ni tortdi chobayo shakliga o'zgardi bu yerda hech qanaqa p hech qanday o'zgarish yo'q chunki bu to'g'ri sifat endi noto'g'ri sifat chupta so'zi bor chupta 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 dan olib tashlayapman qarang da bu yerda p ni ham sudrab olib ketyapti boya uni sudrab olib ketgandiku endi bu yerda p ni ham sudrab olib ketyapti chu p ni o'rniga da uni qoldiryapti yo'q deyapti yur p ketdik deyapti uni o'rniga boshqa uni olib kelib qo'yyapti u qola qolsin deyapti qarang chu undan keyin u undan keyin u bo'lgandan keyin oyo bo'lishi kerak chunki aytdim to'g'rimi agar a bilan o bo'lganda ayo bo'lardi qolgan holatlar hammasida oyo edi oyo o'z o'zidan keldi chu u qoldi undan keyin e'tibor bering undan keyin oyo qo'shimchasini qo'shdim chuoyo vo deb diftong paydo bo'lib qoldi chuoo chuoy sovuq degani omi umi o u bilan tugaydigan sifatlarga o qo'shiladi qolgan holatlarning barchasida u bo'ladi vazifa bo'ladi mana hozir qoidalarni o'rgandingiz mana shu qoida asosida o'zingiz tuslab chiqasiz shipta oryobda chilkopda kakkopta arimdapta vazifa bo'ladi bularni tuslab chiqing izohlarda kutaman mana bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi menimcha juda ham qiziqarli bo'ldi mavzu to'g'rimi biroz murakkab yoki chalg'itadigan jihatlari ham bo'lishi mumkin faqat daftaringizga ketma ketlikda tartib bilan yozib keyin yana qayta videoni tomosha qiling faqat a olik holatda a yo bo'lishi qolgan paytlarda o yo qo'shimchasini qo'shilishi yoki ning tushib qolishi ning i ni tortib olib ketishi p ning tortib olib ketishi uni o'rniga u bilan u ni qoldirishi shu holatlarga yaxshiroq e'tibor berasiz keyin muammo bo'lmaydi biz bugun sizlar bilan hozirgi zamonda tuslanish holatlarini ko'rdik kelasi darslarimizda biz muloqot usullariga yana qaytamiz suhbatlashish haqida gaplashamiz koreys tilida yana ham qiziqarli darslar oldinda yana ham faolroq bo'ling vazifalarni vaqtida bajaring tushunmadingizmi videoni qayta ko'ring oldingi videolarni yana takror takror ko'ring takrorlash bilimlarning onasidir bilasiz a e? demak e, bugun sizlar bilan xayrlashamiz kelasi darsda ko'rishguncha anyon